Assalomu alaykum, efirda yoshlar studiyasi tok shousi. Biz bugun kontrakt pulini to'lay olmaganligi sababli talabalar safidan chetlatilgan yoshlar haqida fikrlashamiz. Kontrakt to'lovini amalga oshirmaganligi sababli o'qishdan chetlatilgan talabalar aslida talaygina, lekin biz so'nggi 1 yildagi ma'lumotlar haqida fikrlashmoqchimiz. Ma'lumotlarga ko'ra, 2016 yil 1-noyabrdan 2017 yil 1-noyabrga qadar 600 nafar talaba aynan kontrakt to'lovini amalga oshirmaganligi sababli o'qishdan chetlatilgan. Bu ma'lumotni Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi vakillari tasdiqlaydimi? Oliy ta'lim muassasalarida hammaga ma'lumki, davlat granti, ya'ni byudjet va shartnoma asosida talabalar tahsil oladi. Talabalar shartnoma asosida tahsil olishi bu o'sha oliy ta'lim muassasasining u mablag'lar oliy ta'lim muassasasida faoliyat olib borayotgan professor o'qituvchilarning oylik maoshlariga o'sha oliy ta'lim muassasasini jamg'armasiga moddiy bazasini yaxshilashga sarflanadi. Talabalarni o'sha o'z vaqtida belgilangan muddatlarda shartnoma shartlarini bajarmasligi bu o'sha talabaning o'qish saviyasiga, sifatiga ham ta'sir qiladi va o'z-o'zidan oliy ta'lim muassasasida professor o'qituvchi xodimlarning oylik maoshlari va moddiy bazasining yaxshilanishiga ta'sir o'tkazadi. Aynan tartib qoida bo'yicha oliy ta'lim muassasasida belgilangan muddatda shartnoma shartlari bajarilishi kerak va agarda qaysir sabablarga ko'ra shartnoma shartlari bajarilmasa, kontrakt to'lovlar to'lanmasa, bu yerda oliy ta'lim muassasasi oliy ta'lim vazirligiga xat bilan murojaat qiladi. Vazirlik davlat komissiyasiga murojaat qilish asosida shu yerda belgilangan, ya'ni davlat komissiyasi tomonidan vaqt belgilansa, o'sha vaqtgacha cho'zish mumkin. O'sha vaqtda ham to'lanmasa, demak, bu o'sha oliy ta'lim muassasasi rektorining buyrug'i bilan belgilangan o'sha shartnomada belgilangan shartni bajarmaganligi uchun talabalar safidan chetlashtiriladi. 600 ta. To'g'rimi, noto'g'rimi? Ochig'i bu 600 ta raqam haqida men bir narsa deya olmayman. Nega Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligida 1 yil davomida qancha talaba aynan kontrakt tufayli chetlatilganligi haqida ma'lumot bo'lmaydimi? Ma'lumot bo'ladi, lekin bu 600 ta bu yerda faqat 2-chi, 3-chi va yuqori kurs talabalarimiz, bu yerda adashmasam o'sha 1-chi kursga davlat test markazi tomonidan tavsiya etilgan va belgilangan to'lov shartnomasini bajarib talabalikka buyruq chiqmagan abituriyentlar ham kirgan. O'shani hisobiga 600 ta raqam ko'rsatilyapti bu yerda. Ularni o'qishdan haydalgan deb hisoblash bu noto'g'ri deb o'ylayman. Qachonki o'sha 50% bir kamida 50% shartni bajargandan keyin ularga talabalikka buyruq chiqariladi va talabalik guvohnomasi va o'sha baholani oluvchi kitobchasi taqdim etiladi. Talaba degan maqomga ega bo'lish uchun, buyruq chiqishi uchun, talabalikdan chetlatildi deyishi uchun kamida u yarim yillikni to'lagan bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bunda 600 tada aynan talabalikdan chetlatildi degan raqam bor-da, shuning uchun aytayapman. Aniqlik kiriting. Bu noto'g'ri, o'shaning uchun aniq raqam ko'rsatish kerak. Aniq raqam emas, demak, 600 nafar. Statistik ma'lumot bor, tur ta'lim degan shakl bor. Buni oliy ta'lim muassasalari o'sha joylashgan hududdagi statistika boshqarmasiga taqdim qiladi. Biz oliy ta'lim vazirligida 32 ta adashmasam oliy ta'lim muassasasi bor. Tarmoq oliy ta'lim muassasalari bor. Bizda bu talabalar safidan chetlashtirilganlik to'g'risidagi statistik ma'lumot yig'ilmaydi. Bu statistika davlat organi, ular o'sha bir yilda bir marotaba, chunki u maqolada ham o'sha noyabrdan noyabrgacha degan muddat berilgan. Shuning uchun oliy ta'lim muassasalaridan chiqqan ma'lumot, bu talabalar albatta to'lov shartini Abdulla aka aytganlaridek bajarmagandan keyin talabalar safidan chiqadi, 600 ta bo'lishi mumkin. Bu albatta bu 1 yil oldingi sifra. Bizda 220 mingdan oshib talaba to'lov shartnoma asosida o'qiydi. Mana shu ma'lumotlarni olish jarayonida umuman qiziqqanimizda biz bir to'siqqa duch keldik. Ya'ni Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligiga ham, oliy o'quv yurtlariga ham murojaat qildik. Aynan mana shu raqamlarga oydinlik kiritish bo'yicha. Lekin biz ijobiy javob ola olmadik. Ya'ni oldin rasmiy murojaat qiling ma'lumot berish uchun, keyin sizga ma'lumot taqdim etamiz degan fikrlar bildirildi. Lekin mana sizlarni studiyada ko'rib turibmiz, lekin hali ham o'sha 600 ta bo'yicha rasmiy ma'lumot ola olmayapmiz. Nima uchun? Endi rasmiy ma'lumot olish uchun rasmiy murojaat qilish kerak birinchi navbatda. Ikkinchisi, Oliy ta'lim vazirligi hech qanaqa bu yopiq
muassasa ya'ni vazirlik hisoblanmaydi, hamma ma'lumot ochiq. Agar haqiqatda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi ochiq oshkora faoliyat ko'rsatadigan bo'lsa, nega Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining internetdagi edu.uz veb-saytida bu ma'lumotlarni topib bo'lmadi? Nega joylashtirilmaydi yoki sir hisoblanadimi bu? Endi oliy ta'lim muassasalarini o'sha veb-saytiga joylashtiriladigan ma'lumotlar bor, o'zi belgilangan nimada. Albatta bu qaysidir bir talabaning o'qishdan chetlashtirilgan uni familiyasi bilan o'sha saytga qo'yib qo'ysam, o'sha shaxsga talabaga nisbatan bu hurmatsizlik hisoblanadi. Shuning uchun bu yerda to'g'ri yondashish kerak har bir masalaga. Unga uning psixologik ta'sir ko'rsatishi mumkin bu talabaga. Men o'ylaymanki, har qanday ma'lumot qo'yishda imkon darajasida aniq ma'lumotlarni qo'yish kerak har qanday saytga yoki har qanday vazirlik idoralarining o'sha saytlariga. Shuning uchun bu yerda faqat raqamlarni qo'yib qo'yish bu aniq ma'lumot hisoblanmaydi. Hozir bizning davramizda aynan mana shu maqolani tayyorlagan o'sha oila davrasida gazetasining muxbiri o'tiribdilar. Ularga yuzlansak-da, ular o'zlarining fikrlarini bildirsalar. O'zbekiston statistika qo'mitasiga hech qachon ular osmondan olib raqam qo'ymaydi. Unga har bir tashkilot, har bir vazirlik o'zini bir yillik natijasini berish vakolati bor. Ular aynan statistika qo'mitasi oliy ta'lim, oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi ma'lumotiga ko'ra deb bergan. Unga ko'ra 2016-yildan 2017-yilga qadar 8582 nafar oliy ta'lim muassasasidan ketgan talaba. Shundan 600 nafari aynan kontrakt pulini to'la olmaganligi sababli chetlashtirilgan degan. Hozir bular yuqorida aytdilar, bizda bu ma'lumot yo'q deb. Bunga gazetada ishlaydigan yoki boshqa joyda ishlaydigan jurnalistlar aybdor emas. Talabalikka tavsiya qilingandan keyin 15-oktyabr 15-sentyabrgacha birinchi kursdan keyingi yuqori kurslar birinchi yarmini 15-oktyabr, ikkinchi yarmini 1-martga to'lash kerak. Endi aholining to'lov qobiliyatini inobatga olib, hukumat tomonidan yengillik beriladi doim. 31 dekabrgacha uzaytirilgan vaqt bo'lgan, yozda iyungacha uzaytirilgan vaqt bo'lgan. Lekin bu orada talaba kontrakt to'lagandan keyin stipendiya olish kerak. Bugun kunda talabani 5 kun o'qisa stipendiyasi 6,900,000 bo'ladi 1 yilligi. Vaholanki bizda 80% talaba 6,650,000 pul to'laydi. Bu kontraktni sharti talaba o'zini o'qitish xarajatini qoplashi kerak. Miqdor o'qitish xarajatini qoplash doirasida belgilanishi kerak. Endi u to'lovni amalga oshirgandan keyingina institut yoki universitet shartlarini qanday kontraktni hisobidan stipendiyasini to'lab beradi. Yoki o'qituvchiga oylik beradi, kommunal xizmat va hokazo. Endi uni pul to'lamagandan keyin majbur institut uni talabalar safidan ogohlantirgan holda arizasini olib boshqa o'sha o'rnatilgan tartibda safdan chiqaradi. U vaholanki kelasi yilga yana o'rnatilgan tartibda mablag' topsa, homiydan topadimi, bank orqali oladimi? Endi bu qanaqa tartibda olsak, o'zi kelib bemalol hech qanaqa to'siqsiz tiklab davom ettirib ketaveradi o'qishni. Uning o'rni qanday to'ldiriladi? Hammasi me'yoriy hujjatlar bilan tartibga solingan jarayon. Endi tasavvur qiling, bir yilda 600 ta ketyapti-da. Xo'p, 600 ta yoshning taqdiri ertangi kuni ham bor-da. Bugun jamoatchilikni o'ylantirayotgan masala mana shu. Ular nima qilyapti? Masalan, 2 yil, 3 yil o'qib qo'ydi, kontraktini to'ladi. 2 yil bo'lsa ham, 2,5 yil bo'lsa ham, to'g'rimi? Bu o'rinda qaysidir tomonlama huquqlari ham paymol bo'lib qoladi, to'g'rimi? Tiklanish huquqi bor. Qancha muddatgacha? U tiklanish muddati chegaralanmagan. Faqat qaysi organ ruxsat berishiga bog'liq. 5 yilgacha o'sha bevosita oliy ta'lim muassasasining o'zi ruxsat beraveradi uni. U 10 yildan oshib ketsa, mutaxassisliklar o'zgarib ketadi, unda davlat komissiyasi ruxsat beradi. Ruxsat bermaydi degan joyi yo'q. To'g'ri, Oliy ta'lim vazirligi ularni pul to'lash, kontrakt to'la olmasligiga javob bera olmaydi ular. Bular buni vakolatini olmagan. Lekin mana bugungi kunda shaxsan prezidentimizni tashabbusi bilan Xotin-qizlar qo'mitasi, mahalla, turli jamoat fondlari, Yoshlar ittifoqi jinoyat yo'liga bilib bilmay qadam qo'ygan yoshlarni kafillikka olib, ularni jazodan saqlab qolayotgan ayni bir paytda Oliy ta'lim vazirligi o'zidagi mana yarim yildan keyin chetlashtiramiz deyapti. Yarim yilda kimni qanaqa o'qishi uchun
ma'lum bo'ladi-ku, kim qanaqa nimaga qodirligi. Nimaga Oliy ta'lim vazirligi xat tayyorlab chiqarmaydi? Shu yo bo'lmasa institutlar xat tayyorlab chiqarmaydi. Shu talabaning imkoniyati yo'q, moddiy imkoniyati yo'q, lekin agar shuni o'qishda olib qola olsak, kelajakda yaxshi kadr bo'ladi. O'zbekistonning kelajagiga hissasini qo'sha oladi deb xat tayyorlab buni chorasini ko'rmaydi. Yo aynan shu borada ham prezidentimiz tashabbus ko'rsatish kerakmi? Bu narsani ham ko'rib chiqish vaqti kelmadimikin? Birinchidan o'sha yuqori kursda hech qachon haydalgan talabaning joyi to'ldirilmaydi. Qachonki o'sha 1 yil oldin, uni oldin 5 yil, 10 yil oldin haydalgan talabalar yuqori kursda qayta tiklaganda yoki bir oliy ta'lim muassasasi ikkinchi oliy ta'lim muassasasiga o'qishdan ko'chirganda bu o'sha raqamlar joyiga tushishi mumkin. Oliy ta'lim vazirligiga tegishli muassasalar bu davlat tashkiloti hisoblanadi. To'liq kontraktning masalan belgilangan miqdorini oliy ta'lim muassasasining to'lab berish imkoniyati bu menimcha noto'g'ri deb hisoblayman. Markaziy bank vakillariga murojaat qilmoqchiman. Umuman raqamlar nimani ko'rsatyapti? Ta'lim krediti degan narsa bor bizda, to'g'rimi? Umuman o'tgan yil davomida qancha talaba murojaat qildi va agar sir bo'lmasa, qanchasining murojaatlari qanoatlantirildi? Vazirlik markazining 318 sonli qarori asosida oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt asosida o'qiyotgan talabalarga kredit ajratish tartibi bor. Mana shu tartibga muvofiq mana shu nizomda belgilanganki, demak, bakalavriat yo'nalishida o'qiyotgan talabalarga kreditlar 10 yilgacha muddatga beriladi. Magistratura yo'nalishida o'qiyotgan talabalarga 5 yil muddatga kreditlar ajratiladi. Agar raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, o'tgan yil davomida 115 milliard so'm miqdorida kreditlar ajratilgan. Bu qariyb 32 mingdan ziyod talabalarga ajratilganini ko'rishimiz mumkin. Undan oldingi agar 2016-yil raqamiga qaraydigan bo'lsak, unda nisbatan kamroq bo'lgan, ya'niki 18-20 mingdan ziyodroq talabalarga shu ta'lim kreditlari ajratilgan. Endi ta'lim kreditlari ajratish shartlari nimalaringiz bilasizlar? Bular, demak, imtiyozli shartlar asosida beriladi. Markaziy bank qayta moliya stavkasi miqdorida foiz stavkasi belgilanadi. Chin yetimlarga, mehribonlik uyida tarbiyalanuvchilarga, 1-2 guruh nogironlariga foizsiz kredit beriladi. Kam ta'minlangan oilalarga foiz stavkasi markaziy bank qayta moliya stavkasi 50% miqdorida belgilanadi. Endi muammolar bo'lishiga sabab avvalo joyida har bitta holatga alohida yondashib joyida o'rganish kerak. Mana oila davrasida gazetasida chop etilgan maqolani biz ham o'qidik va biz ham o'zimiz fikrimizni bildirdik. Haqiqatdan o'sha 608 ta talaba qayd etilgan bo'lsa, o'sha talabani 608 talaba kim, qanaqa holatda bular o'qishdan haydalgan yoki bo'lmasam kredit ololmagan bo'lsa, qanaqa holatda ololmagan, nima uchun ololmagan degan masalani joyiga tushib birgalikda kerak bo'lsa jurnalistlar bilan, kerak bo'lsa yoshlar telekanali bilan birgalikda joyiga tushib pastiga tushib o'rganish kerak. O'shandagina bu holatga aniqlik kiritish, o'shandagina bu holatga oydinlik kiritib bemalol gapirishimiz mumkin. Ya'ni bu sabab bo'lishi mumkinki, u hujjatlarni taqdim etishda kamchiliklar bo'lishi mumkin yoki kafillik asosida berilayotgan bo'lsa to'lay qobiliyati bo'lmasligi mumkin yoki bo'lmasam qarzdorligi bo'lgan bo'lishi mumkin ilgari olgan kreditlaridan. Mana shunaqangi kabi holatlar mavjud bo'ladi. Kafillikka asosan nima taklif qo'yiladi umuman? Endi ta'minot turlari bor. Demak, ko'char yoki ko'chmas mulk beriladi, sug'urta polisi bo'ladi yoki uchinchi shaxs kafilligi. Uchinchi shaxs kafilligi albatta shu yuridik yoki jismoniy shaxslar kafilligi. Bunda albatta qonunchilikka muvofiq kafilni to'lov qobiliyati banklar tomonidan o'rganib chiqiladi. Shu o'rinda barchangizning e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Andijonlik muxbirimiz tayyorlagan lavhani hozir ayni damda tomosha qilsak-da, so'ngra fikrlarda davom etamiz. Marhamat.
Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi Andijon davlat universitetida bugungi kunda 7063 nafar talaba bakalavr yo'nalishida ta'lim olmoqda. Ularning 5389 nafari to'lov shartnomasi asosida o'qiydi. Oliygohning o'quv ishlari bo'limiga murojaat qildik. To'lov shartnomasi, uni amalga oshirish jarayoni, belgilangan muddat yuzasidan bizni qiziqtirayotgan savollarga javob olishga harakat qildik. Universitet taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, 2016-2017 o'quv yilida 8 nafar talaba talabalar safidan chiqarilgan. Aniqlanishicha, ularning 2 nafarining sog'ligi ko'tarmayotganligi, 2 nafarining fanlar bo'yicha qarzdorligi, yana 2 nafarining o'qishga umuman qatnashmayotganligi asos qilingan. 2 nafar talaba to'lov kontraktini to'lay olmaganligi uchun universitetga kelmaydigan bo'ldi. Marhamatlik Ma'rufjon Abdullayev fizika matematika fakultetining 2-chi kursida o'qir edi. O'qituvchilarning iltimosiga ko'ra universitetga kelgan Ma'rufjon biz bilan suhbatlashishni xohlamadi. Telefon raqamini esa allaqachon o'chirib olgan edi. Abonent apparati o'chirilgan. Andijon shahrida istiqomat qiluvchi Muhammad Amin Ahmadjonov fizika matematika fakultetining 3-chi kursidan talabalar safidan chiqarilgan. Sababini o'zidan, oila a'zolaridan bilish istagida uyiga bordik. Afsuski, uyda hech kim yo'q ekan. Telefoniga qo'ng'iroq qilganimizda esa, afsuski, quyidagi javobni oldik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Muhammad Amin, sizmi? Nargizama yoshlar kanalidan bir ikkita savollarim bor edi, maylimi? Nima savol? Sizni Andijon davlat universitetida ta'lim olar edi, to'lov shartnomasini to'la olmaganligi uchun talabalar safidan chiqqan degan ma'lumotni olgan edik. Shunga ko'rishmoqchi bo'lib uyingizga o'tgan edik, ko'risha olmadik, uyda hech kim yo'q ekan. Sizni 8dan keyin, kechqurungi soat 8dan keyin bo'sh edi deb aytishdi. O'shanga savollarni telefonda bera qolsam, nima sababdan to'lov shartnomasini to'lay olmadingiz vaqtida? Muammo bo'ldimi, qiyinchilik bo'ldimi yoki o'qishni xohlamadingizmi? Yo'q, o'zim ular opam endi nima qila olmayman. Ular o'zining shaxsiy ishi bo'ldi. Men sizga savollarga nima qila olmayman, javob bera olmayman. Mayli, rahmat katta. Salomat bo'ling. Andijon mashinasozlik institutida mashinasozlik texnologiyasi, mashinasozlik, avtomatika va elektrotexnika fakultetlari mavjud bo'lib, bu yerda talabalar 12 ta yo'nalish bo'yicha ta'lim oladi. Ayni damda institutda 4120 nafar talaba ta'lim olmoqda. Ularning 60% ya'ni 2730 nafari kontrakt asosida o'qiydi. Institut ma'muriyati bergan ma'lumotlarga ko'ra, 2016-2017 o'quv yilida o'qish uchun belgilangan to'lov shartnomasini o'z vaqtida amalga oshirmaganligi sababli mashinasozlik texnologiyasi fakultetining 2-chi bosqich talabasi Sardorbek Mamajonov, 3-chi bosqich talabasi Xayrullo Abdullayev, avtomobilsozlik va traktorsozlik yo'nalishining talabasi Bahriddin Rohiddinovlar talabalar safidan chiqarilgan. Har uchala talabani talabalik safidan chiqargan buyruqlar bilan tanishamiz. Ularda semestr davomida darslarga uzrli sabablarsiz qatnashmaganliklari va shartnoma to'lovini o'z vaqtida bajarmaganliklari asos qilib ko'rsatilgan. Afsuski, uchala talaba bilan ham ularning oila a'zolari bilan ham ko'risha olmadik. Sardorbek Mamajonovning onasi sog'ligi yaxshi emasligi, yaqinda operatsiya o'tkazganligi sabab gaplasha olmasligini bildirgan bo'lsa, Bahriddin Rohiddinov Rossiya Federatsiyasida ishlayotganligi ma'lum bo'ldi. Nima uchun talabalar biz bilan suhbatlashishni istamadi? Ular hali ham hayotdan xafami yoki moddiy ta'minoti yaxshi emasliklarini ovoza qilishni istamadilarmi? Puli yo'q ekan, nima qilar edi o'qishga kirib degan iddaoni eshitamiz deb o'ylashdimikin. Vaholanki, biz bu fikrdan mutlaqo yiroq edik. Nima bo'lganda ham savollarimiz javobsiz qoldi. Mana lavhani tomosha qildingiz. Bevosita fikrlar qanday? Mana shuncha yoshlar endi bu Andijondagi ikkita oliygoh misolida. Haqiqatda endi bizning yoshlarimiz ayni oriyatli paytlari 17, 18, 19, 20 yoshlarda o'zini oshkor etishni, kimgadir yalinishni istamaydigan ruhiyatdagi yoshlar. Balkim shu boisdir bizning muxbirimiz aynan ular bilan uchrasha olmadi. Lekin ular bor, biz ularni bekita olmaymiz. Ular bizning oramizda yashashyapti, to'g'rimi? Mana shunday yoshlarga qaysidir ma'noda o'sha kontraktini to'lash uchun qanaqadir imtiyozlar ishlab chiqiladimi yo bormi o'zi? Bugungi kunda imtiyozlar bor. Markaziy bank
vakillari aytganlaridek, o'sha ta'lim kreditidan tashqari bizda ishlovchi ota-onalar oylik maoshidan kontrakt to'lov uchun o'tkazilsa, daromad solig'idan ozod bo'lishadi. Bundan tashqari mana Kamolat yoshlar ittifoqini ta'sis qilgan to'lovlari bor, 35% ni to'lab berishadi. Bu ham juda katta, juda ko'pchilik talabalar o'qiydi. Qani 600 tadir, balki 500 tadir, balki mayli, bu bor mana. Ko'ryapsiz, chunki to'lovni amalga oshirmagandan keyin iloji yo'q, oliy ta'lim muassasasi uni o'qitishga huquqiy asosi yo'q uni hech qanaqa. Endi bu talabalar safidan chiqqandan keyin albatta u chiqqunga qadar ham bizda oliy ta'lim vazirligi tomonidan ko'p ko'rsatma, haligi tavsiya beriladi. O'sha oliy ta'lim muassasalarida o'sha homiy topishga yordam qilinglar deyiladi, mahallaga murojaat qilishadi. Chunki oliy ta'lim muassasasi yordam ko'rsatadi, stipendiya shaklida, moddiy yordam shaklida, bir yilda bir marotaba kam ta'minlangan oilaga 6 eng kam ish haqini 6 barobari miqdorida moddiy yordam ko'rsatish vakolati bor oliy ta'lim muassasasi. Lekin u kontrakti 6 million 8 million kontraktni qoplash imkonini bermaydi. Sharoiti og'ir talaba kirib qo'ygan, pulni bir qismini to'lab qo'ygan, tashlab keta olmaydi. Uni atrofida qo'shnisi ko'radi, mahallasi ko'radi. Uni ba'zi homiy qanaqadir o'sha jamoatchilik, mahalla ish beruvchilar ham qarash kerak bunga, yordam qilish kerak. Yoki bankda mana o'sha bizga ko'p murojaat bo'ladi. Haligi zalog qo'yishga qiynalanda kredit ola olmaydi. Imtiyoz atkarlarida chin yetim talabaga bor foizsiz kredit. Nimaga kam ta'minlangan oilaga 50% bank to'lasa, 50% bandlik haligi bank jamg'armasi to'lab berish kerak, lekin qolgan talabaga foiz stavkasi refinansiyering bugungi kunda adashmasam 14% bo'lsa kerak. Bu 14%. Endi balki taklif ko'rib chiqilar, biz taklif kiritganmiz, o'sha foiz stavkasini kamaytirish. Albatta bu ham bankga bog'liq masala emas, o'rganib chiqib foiz stavkasini kamaytirlar, balki o'sha haligi zalog masalasini, kafillik masalasini ko'rib chiqilar, o'sha kafillikni balki ish beruvchi ertaga o'sha kadrga bevosita ehtiyoji bo'lgan ish beruvchi qilar kafilligini berar. Bu haligi oldimizda turgan masalalar, albatta buni o'rganib ishlab chiqilyapti. Bugungi kunda masalalar bor, kun tartibida kiritilgan, ko'rib chiqilyapti. Yurtning taraqqiyoti bugun yetishayotgan kadrlarga bog'liq. Endi tasavvur qiling, agar yaxshi o'qiyotgan bo'lsa-da, haqiqatda o'sha sohaning ustasi bo'lishi mumkin bo'lgan bir yigit yoki qiz 3-chi kursda aynan kontrakt tufayli o'qishdan haydaladigan bo'lsa, achinarli holatda, bu to'g'rimi? Bitta yaxshi kadrni biz boy beramiz. Balkim Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bu borada kengroq tashabbus ko'rsatar, rejalar bordir. Rejalar bu yerdan o'sha 2018-19 o'quv yilidan xudo xolasa o'sha davlat dasturiga ham kiritilgan, bu umuman respublikada ehtiyoj ko'p bo'lgan yo'nalishlar sohaga kadr tayyorlovchi ta'lim yo'nalishlarida davlat grant asosida o'qitishni nimasi foiz ulushini ko'paytirish rejalashtirilgan va umuman 2018-19 o'quv yilida 17-18ga nisbatan kvotalar 20% oshiriladi. Mana shu 20% oshirilishi o'z-o'zidan davlat grantida o'qish ulushini ham oshiradi. Ya'ni abituriyentlarni grantga kirish imkoniyatlarini oshiradi. Qabul kvotasini oshirish mumkin. Qabul test davlat test markazi 10 mingta emas, 100 mingtani qabul qilishi mumkin. Lekin mana bu professor o'qituvchilarni sonini yetishtirish, professor o'qituvchini tayyorlash bu 1 yil, 2 yil, 3 yilda bo'ladigan ish emas. Bitta falsafa doktorini, ya'ni endi oldin fan nomzodi deyilardi, falsafa doktorini yetishtirish uchun bizga hozirgi kunda hammasini o'z vaqtida bajarsa 9 yil vaqt kerak bo'ladi. 4 yil bakalavr, 2 yil magistratura va 3 yil doktoranturada o'qish kerak. 9 yil o'z vaqtida buni amalga oshirsa. Demak, eng iqtidorli talaba 9 yilda bizda ilmiy darajaga ega bo'lgan professor o'qituvchi bo'lib yetishadi. Yoshlar telekanalidan kutilgan premyera, taqdir in'om etgan uchrashuv. Muhabbat, visol, nigohlar to'qnashuvi, ayriliq, hijron, majnunlik, nafrat. Kutilmagan voqealarga boy o'zgacha serial, yarim baxt, premyera.
tez kunda yoshlarda. Devosta endi studiyaga yuzlanmoqchiman. Kimda savol va fikr bo'lsa marhamat. Litseyda o'qib yurgan paytlarim Toren Politexnika universitetidan kelgan o'sha targ'ibotchi tanishtirganda bizni universitetda o'qiydigan, a'lo baholarga o'qiydigan talabani bizaga tegishli bo'lgan korxonalar o'zini qaramog'iga oladi. Misol uchun aytaylik, u 2-3 kursda a'lo baholarga o'qigan bo'lsa, General Motors kelib uni bilim saviyasi yuqori bo'lganchu o'z kafilligiga oladi, kontraktini to'lab beradi. Sharti o'sha o'qishni tugatgandan keyin o'sha General Motorsda ishlab berish kerak. Hozir yoshlarni, nima siz aytayotgan kontrakt summasini to'lab berib, ularni boqimandachilikka o'rgatib qo'yish degan narsa olg'a suriladi-da. Balki buni faqatgina Toren Politexnika universiteti emas, boshqa institutlarda ham nima deydi, kengaytirish joyi kelgandir. Mani savolim shundan iboratki, respublikamizni chekka bir tog'li hududidan kelsa abituriyent, o'z kuchi bilan kontraktga kirsa, lekin oktyabrgacha u kontrakt pulini to'la olmasa-da, u talabalikka qabul qilinmasa, bu adolatdanmi? Lekin u ham halol mehnat qilib, o'sha uzoqdan, olisdan kelib, shu yurtda bir kelajagiga hissa qo'shaman deb kelgan bo'lgan taqdirda ham nimaga aynan u moddiy imkoniyati o'sha berilgan oktyabr muddatgacha o'sha pulni to'la olmaganligi uchun o'sha talaba kreditni ola olmagandir. O'qish istagida shunaqa yongan bo'lishi mumkinki, uni qanaqadir bir nahotki bironta bir odam dardini eshitmasa-da uni pulini to'lagandan keyin buyrug'ini chiqarib bersa, bu adolatdan bo'larmikin? Imkoniyat topsa bo'ladi har bitta narsaga. Lekin bu budjet tizimi ham bu chegarasi yo'q narsa emas-da. Boya talabamiz juda to'g'ri fikr aytdi. Toren Politexnika institutini bu narsa joriy etilgan. Respublikamizda ham kimyo texnologiya instituti bor, mana Dehqonobodda kaliy zavodi tashkil etilganda hozirgacha o'shalarni talabalarning kontrakt pullarini to'lab berib, bitirgandan keyin ishga olib ketadi. Muborak gaz mana ustyurtda tashkil etildi. Asosan aytib o'tishdi, men dedi, puli bor yoki kambag'al odamni o'qishiga emas, bilimi yo'q odamni o'qishiga qarshiman degan fikr aytib o'tildi. Endi o'ylab ko'raylik, masalan, oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirgan inson, shu talaba kontraktni to'la olmasdan o'qishdan masalan attestatsiya qilyapti yoki chetlatilyapti. Agar bu masalan shu talaba bilimi yo'q bo'lsa, davlat test markazi tomonidan belgilangan shu ballarni yig'ib o'qishga kirgan, unda bu fikrga qanaqa qarash kerak? Aynan ta'lim yo'nalishiga belgilangan kvota unga topshirgan abituriyentlar sonidan kelib chiqadi bu. O'sha nimadagi bilimlilik, bilimsizlik darajasi, to'g'ri, davlat test markazi tomonidan test jarayonlari o'tkaziladi va bu test jarayonlari natijasida davlat test markazi abituriyent yiqqan ballarni ketma-ketlik natijasida kvotaga asosda talabalikka tavsiya etiladi. Mana shu ularning olgan balli ularning bilim darajasini belgilab beradi. U o'sha bilim darajasini qay darajadaligini hech kim bilolmaydi. Balkim o'sha 120 ball olgan bola 140 ball olgan boladan yaxshiroq bilimga egadir. Endi bu narsa uchun bir narsa deyish qiyin. Uni o'sha har qanday odam xohlagan vaqtda o'sha o'zi mo'ljallagan natijaga erisha olmaydi demoqchiman. Ikkinchisi, bilimsizlarning o'qishga kirishi oliy ta'lim muassasalari davlat test markazi tomonidan tavsiya etilgan va belgilangan shartlarni bajargan har qanday fuqaro o'qitishga majbur. Sobiq talaba bilan gaplashganimda ular shunaqa narsani aytdiki, bitta talabani misol qilaman. Otasi pensioner, nogiron. Onasi pensioner. O'z kuchi bilan kontraktga o'qishga kirgan. Oktyabrgacha o'zini tumanidagi bankga murojaat qilgan. Vaholanki, u murojaati ko'rib chiqilmagan. Unga kafil top deyilgan. O'zingiz o'ylab ko'ring. Mana endi balki poytaxtda bo'lishi mumkindir, lekin chekka-chekka hududlarda yashirib bo'lmaydi bu narsani. Ayniqsa hozirgi paytda. Kafil topish o'zi bir muammo. Hech kim masalan, otasi pensioner bo'lgan, onasi nafaqada bo'lgan, hech narsasi yo'q, o'zi ro'zg'ori arang tebratayotgan odamga kafil turib bermaydi. U talaba krediti olishda eng muammosi kafil. O'sha masalan, Markaziy bank ham o'sha kafil turish shartlarini bir kontrakt berish talablarini qaysidir ma'noda qayta ko'rib chiqish kerak nazarimda. Hozir endi otasi nogiron, endi nafaqaxo'r dedingiz, pensiyada dedingiz, onasi pensiyada dedingiz. Ularga ham
bu kafillikni qabul qilishda chegara yo'q. Kafillikni qabul qilishda bu pensiyasi bilan ham bemalol kafil bo'lishi mumkin. Undan tashqari o'sha hududda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlik subyektlari bor. Endi bu nuqtai nazardan agar naqladigan bo'lsak, o'sha mahalla bor, tuman hokimliklari bor, yoshlar ittifoqi bor. Mana shular bilan hamkorlikda bir mexanizm bo'lsa, kontrakt asosida kirganlarni bir qo'llab-quvvatlaydigan bir mexanizm bo'lsa, o'ylayman, kelgusida mana shunaqangi muammolar chiqmaydi. Endi haqiqatan bankka borgandan keyin bankda zarur hujjatlar taqdim etilmasa, bank albatta uni qaytaradi uni. Bu chunki bank ham tijorat tashkilotidir. Bank ham o'sha tartib-qoidaga rioya qilgan holda kredit berish kerak. Bizda kontrakt to'la olmaydigan talabalar bor. Bunga universitetimiz homiylik mablag'laridan yordam beradi. Masalan, yaqin 27 yanvar kuni karyera kuni bo'lib o'tdi bizda. Ajoyib bir suhbatni kuzatib qoldim. Bir korxona rahbari keldi-da, o'tgan yili 4 nafar talabangiz bitiruvchi talabangizni xodim qilib, meni tashkilotim ularga tavsiya qilgan edingiz. Men 10 ta talabaga kontrakt to'lovini to'lab bergandim dedi. Shu yil yana 8 tasini tavsiya bering, meni firmamni ularga tavsiya bering, men 20 tasini to'lab beraman. Mana shunaqa asosida kontrakt to'lolmaydigan talabalarni kontrakt to'lanadi, homiylik mablag'lari asosida. 2 ta taklifim bor. Birinchisi, boshqa universitetlar ham shu tizimni qo'llashni taklif qilaman. Ikkinchisi, kontrakt to'lolmaydigan Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga topshirishni taklif qilaman. Endi bitta narsa, hammamiz gapiramiz, lekin o'shani kontrakt to'laydigan va attestatsiya bo'lgan talabani o'rnida hech kim o'zini his qilib ko'rmaydi. U qanaqa ahvolda? Hammamiz obyektiv holatda, masalan, kimdir byudjet o'qiydi, u uni holatini tushunmaydi. Yo biz talabalik bo'lib yuribmiz, lekin kira olmaydiganlar qancha? 15 ga bir konkurentsiya yoki raqobat bo'lgan joylarda nechta talaba kira olmagan o'sha talabalik baxtiga? Xo'p, kirdik, o'qidik. Endi to'lolmay qoldi. Ota-onasi qachongacha to'lab berish kerak? Xo'p, 1-yil xursandchilik arafasidan unga kontrakt to'lab beradi. 2-3-yilchi faqat 5-lik smena deymiz. Xo'p, hammasi ham 5-lik smena yopolmaydi. 580 ming bo'lsa, xo'p, 3-lik smena ko'pchilik 3 smenaga yopadi. Ta'lim tizimidagi ma'lum bir narsalarni vazifalarni bajara olmaganda unga ma'lum bir sabablar bor. Kontrakt deymiz yo yashash. Xo'p, yashash muammosi, kontrakt to'lab berdi. Xo'p, endi yashash muammosichi, bunga kim to'xtaladi? Bunga ham taklifimiz bor. Masalan, Yevropa davlatlari, rivojlangan davlatlarga e'tibor beraylik. Ularda shunaqa holat borki, ma'lum bir o'qishdagi talabaga shunaqa vaqt berilgan, 2 soat, 3 soat. Bu ta'limdan ajratilgan holatda unga ma'lum bir xizmatlar bor, xususiy sektorlar. Ya'ni soatbay ish bilan ta'minlash. Xo'p, xuddi shu masalada oliy ta'lim tizimida nodavlat sektor bilan, xususiy sektor bilan qanaqa bir shartnoma tuzilgan yo agar tuzilgan bo'lsa, biz bilmaydigan bo'lsak, hali natijasini sezmadik. Yo, tuzilmagan bo'lsa, mana mexanizm rejalaringizda bormi yo davlat dasturida shunaqa narsalar ko'zda tutilganmi? Bizga ma'lumki, 2017-yilda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 3151 qarori chiqqan. Bu oliy ta'limdagi eng asosiy qarorlardan bittasi hisoblanadi va mana shu yerda talabalarning amaliyotini tashkil etish masalasi ko'tarilgan va bu tegishli tashkilot idoralariga ishlab chiqarish korxonalariga bu yerda topshiriq ketgan. Shu asosda yaqinda Vazirlar Mahkamasining qaror loyihasi tayyorlandi va bu vazirlik idoralari bilan kelishuv jarayonida amalga oshirilyapti. Bu yerda o'sha talabalarni amaliyotini tashkil etish to'g'risidagi qaror bo'ladi va mana shu yerda aniq ko'rsatilgan. Demak, o'sha ta'lim yo'nalishi yoki magistratura mutaxassisiga mos ishlab chiqarish korxonalari yoki tashkilot idoralarida talabalar amaliyot o'tayotgan vaqtda, amaliyot vaqtida ularga oylik beriladigan. Buni Moliya vazirligi ham tasdiqlagan va aynan o'sha vaqtda iqtidorli, bilimli va o'sha korxona uchun zarur bo'lgan talabani korxona o'z ko'z ostiga oladi va o'qish tugatgandan keyin demak, ishga qabul qilish shartnomalarini, bu albatta talabaning iqtidoriga bog'liq bo'ladi. Aynan shu shartnoma shartlarini bajarishga qiynalayotgan talabalar iqtidori bo'lsa, albatta korxonani homiyligidan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu demak 2018-19 o'quv yilidan xudo xolisa joriy etiladi. O'zim ham to'lov kontrakti asosida o'qiyman 3 yildan beri. Bundan tashqari 3 yil mobaynida oilada 2 ta kontrakt o'qiymiz. Oldin opacham kontrakt o'qigan Westminster'da. Biz bilamizki, uni kontrakt miqdori juda ham
qimmatroq 22 million. Hozirda esa opacham bitirdi, men bilan baravarga yana singdim. Koreyaning Inha universitetida ta'lim olyapti, birinchi bosqichda. Uni kontrakti 22 million so'm. Bir yilda o'rta hisobda oylik byudjetimizdan 31 million pul kontrakt to'lovi uchun ketadi. Toshkent tibbiyot akademiyasida kontrakt to'lovi 8 million 800. Endi 1 oktyabrgacha to'lov shart deb aytishyapti bo'lib, talabalardan ham shu fikrni eshitdim. Shaxsan men e'tiroz bildiraman, chunki shaxsan o'zim 2017-yilda to'lov kontraktimni noyabr oyini o'rtasida to'ladim. Bu o'sha marketing bo'limiga murojaat qildim oktyabr oyida va ular bilan kelishilgan holatda ular aytishdi, qachon to'lay olasan kontraktingni deb aytishdim. O'rta hisobda birinchi sinim birinchi kurs talabasi bo'lgani uchun unga birinchi kontrakt to'lanishi kerak, chunki qonun chiqishi kerak, o'qish kerak. Buyruq chiqishi kerak. Buyruq chiqishi kerak. Menga esa buyruq chiqib bo'lgan va 3-chi bosqichda men ba'zi bir imkoniyatlar bo'lishi mumkin. Menga shunaqa sharoit yaratib berishdiki, men noyabr o'rtasida kontraktimni to'ladim. Mana Inha universiteti, Westminster yoki yana boshqa singapurskiylarni oladigan bo'lsak, ularda ham shunaqa singlimni bitta kursdoshi bor, u kontrakt to'la olmadi, sharoiti bo'lmadi. Marketing bo'limiga o'xshab, iqtisodiyot bo'limiga yuzlandi va unga shunaqa javob berishdi. Shunaqa yaxshilik bilan javob berishdiki, bu hammasi yaxshiligi hal bo'ldi. Ya'ni ariza yozib berasan, senga hech kim kontrakt to'lagin deb qiynab turmaydi. Biz harakat qilamiz xomiy topib berishga. O'tgan semestrdan 1.5 million so'm qarzi qolgan ekan va yangi semestrga to'lanmagan ekan. Sharoit qilib beramiz dedi. Bir kunni o'zida o'tgan semestrga 1.5 millionni to'lab berishdi, xomiy topib berishdi va aytishdiki, sen ham oila a'zolaringni ham bezovta qilmagan holatda bitta dona faqat rektor nomiga ariza yozasan, kontraktimni oilaviy sharoitim tufayli to'la olmayapman, muddatini cho'zib bering degan va u shu arizani to'ldirdi. Bir oy ichida unga har xil xomiylik qidirishi boshlandi. Lekin hech psixik ta'sir qilmasligi uchun talabaga har tomonlama aytishdiki, sen xavotirlanmagin, seni hech kim o'qishdan haydab yubormaydi deb to'g'rilikcha tushuntirishdi. Bu yil talabalari xabarlari bor. Prezidentimizning qarorlari bilan bu o'quv yilida to'lov kontrakt qiymati oshirilgani yo'q. Bu vaholanki bizda 1-dekabrdan ish haqi stipendiyalar miqdori oshdi. Shu o'rinda yana oydinlik kiritib ketsangiz, juda ko'p ma'lumotlar yuribdi. Aynan kontraktlar 5 yilga muzlatildi degan. Shu to'g'rimi? Yo'q, unaqa ma'lumot yo'q. Noto'g'ri. Va yana bir bor aytaman, bu kontrakt qiymati talabani o'qitish xarajatidan kelib chiqib belgilanadi. Ish haqi, kommunal to'lovlar tariflari oshganda kontrakt qiymati ham oshirilishi bu tabiiy hol bo'ladi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligiga savolim bor edi. Hozir ular aytib o'tishdi, stipendiya hamda kontraktni solishtirishdi va 6 million 650 ming so'm bilan 5lik stipendiya, ya'ni 7 million so'mni solishtirib ko'p marotaba aytishdi. Biz aytishimiz mumkin. Mani savolim shundan iboratki, guruh oladigan bo'lsa, bitta guruhda 25 ta talaba o'qiydigan bo'lsa, bulardan necha nafari 5 ga, necha nafari 4 ga va necha nafari 3 ga yopish kerak degan cheklovlar bormi? Yoki bu institut ichki tartib qoidasida keltirib o'tilganmi? Nechta bola 5, nechta 4, nechta 3 degan narsa hech qayerda keltirilmagan. Biz biron kishi ayta olmaydi-ku, kim 5 ga biladigan talaba bu kim? Hech kim javob bera olmaydi bunga. Hammasi nisbiy qo'yiladi baholar, albatta o'sha guruhdagi qaysidir bir guruhda hammasini 5 ga o'qigan bola, qaysidir bir guruhdagi 4 ga o'qigan boladan bilim pastroq bo'lishi mumkin. O'shaning uchun yuqoridagi gaplar endi bilmadim qaysidir bir darajada, lekin hech qayerda qonun hujjatlarida yoki hech qanaqa topshiriqlarda yoki vazirlik tomonidan oliy ta'lim muassasalariga chiqarilgan me'yoriy hujjatlarda keltirilmagan bu. Bekorga berganim yo'q, aytishimiz mumkinki, bu bilan bizni tabaqalanishga keltirib qo'ymaymizmi? Chunki 3 ga yopgan talaba, 3 ga yopgan talaba 290 ming stipendiya olgandan keyin buni bu o'qishga layoqati bor, nima deydi, intilishi bor. Talaba stipendiya uchun o'qish kerak emas. Yo'q, stipendiya uchun o'qish kerak emas, lekin bu yerda aytildi-ku, shu stipendiya orqali kontraktni to'lash mumkin deb. Bu stipendiya orqali to'lay olmaydi-ku. Uchga yopgan odam o'quvchi talabaga rag'bat bo'lish kerak-da baribir. Rag'bat bo'lish kerak. Shuning uchun baribir bu farq bo'lgani yaxshi. Endi 290 ming qatdi, 580 ming qatdi. Ota-onasi 3 million 4 million oylik oladigan o'quvchilarda masalan sharoiti yaxshi yetar. Stipendiya borasida ham masalan 5 lik stipendiya to'g'ri, masalan biz uchun yetadi qoplash uchun-da.
Lekin uni biz kontraktga yo'naltiradigan bo'lsak, o'zimizda masalan viloyatdan kelib yashaydigan talabalarda, masalan bu yerda yashashi, yeyishi, o'sha narsalarga stipendiya qoplab ketadi-da. Bu narsa ana kontraktda kontraktga ortmaydi. Kontraktga yo'naltirib yuboriladi, o'sha qoplaydi degan narsa o'zgina anaqa bo'ladi. Bu narsa o'sha bo'yicha fikrim. Keyin masalan hozir kontrakt 8 million 800, masalan 6 million bo'ladigan bo'lsa, u stipendiyani chiqarib tashladi, u yashash sharoitlarini o'zi ta'minlash uchun. Kontraktda masalan oilada odatda o'zbek xalqida farzandlar oilada kamida 3ta, 4ta farzandli oila bo'ladi. 3ta farzand o'qisa, mana shu sharoitda ozgina menimcha anaqa qilib berilishi kerakda imkoniyat. Imkoniyatlar mana shu narsa menimcha ozgina tenglashtirilishi kerak. Markaziy bank vakillariga savol bermoqchiman. Shu paytgacha umuman o'sha oliy ta'lim muassasalari rahbarlaridan biron kishi sizga kelib uchrashdimi? O'sha aynan iqtidori bo'la turib, puli yetishmayotgan, o'sha moddiy jihatdan yetishmayotgan o'quvchilarga qanaqadir bir yordam qilish masalasi bo'yicha. Nafaqat oliy ta'lim vazirligi, boshqa bir muassasa, ya'ni oliy ta'lim muassasasi to'g'ridan-to'g'ri murojaat qiladigan bo'lsa, biz tijorat banklariga tavsiya qilib, albatta o'shalarni qonun doirasida masalasini yechish choralarini ko'rib beramiz. Bizda ham 70 dan oshiq oliy ta'lim muassasasi bor. Rektorlar murojaat qilgan, nafaqat banklarga, homiy tashkilotlarga, mahalliy hokimlikka, ish beruvchilarga murojaat qilgan. Marhamat. Taklifim shunday iboratki, o'sha oliy ta'lim muassasalari o'sha iqtidorlilarini, masalan, o'sha pul to'lashga qurbi yetmayapti, lekin iqtidori bor. Shularni saralab olib, xuddi hozir aytganimizdek, banklar bilan o'sha aloqani yo'lga qo'ysa, shundagina biz o'sha iqtidorli kadrlarimizni bekordan bekorga yo'qotib qo'ymagan bo'laydik. Markaziy bankka o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Men ularni ular tomonidan ajratilgan ta'lim kreditidan 4 yil davomida muntazam ravishda foydalanaman. Shu paytgacha men muammoga duch kelmaganman desam ham bo'ladi. Qachonki men shartnomani olib borib bersam, ertasi kuni to'lov shartnoma puli tushadi akademiya hisobiga. Men o'z fikrimni hurmatli prezidentimizda bir fikrlari bilan boshlamoqchiman. Moddiyatsiz boy bo'la olmaymiz, qachonki ma'naviy boy bo'la olmasak. Shuni nuqtai nazardan men aytmoqchi bo'lganim, oliy o'quv yurtlarida kvota soni ko'paytirildi, talabalar soni ko'paytirildi. Bu birinchi navbatda yaxshi. Shu oliy o'quv yurtini moddiy texnika bazasini, professor o'qituvchilarning oyligini qoplaydi, lekin uning sifati, raqobatdosh kadrlar tayyorlash maqsadi keyin jamiyatda tabaqalanish, tengsizlikni kuchaytirib yubormaydimi? Ya'ni shu kontraktni to'laydigan talabagina o'qiy oladi shu o'quv yurtida. Degan tushunchani kuchaytirib yubormaydimi? Shu 600 ta talabamiz chiqib ketishdan oldin o'zi xohish bilan yoki o'zi oliy ta'lim muassasasi talabalari safidan chiqishdan oldin aytaylik, bankga yetarli darajada murojaat qilmagan yoki o'sha hujjatlarni orqasidan yugurish ularga malol kelgan desak ham bo'ladi. Shu narsa deylik, malol kelgan deylik. Endi 3 yil o'qigandan keyin malol keladi desak, g'alati bo'lmaydimi? 3 yillik umriga achinsa kerak, hech bo'lmasa puliga. Shunaqa talabalarni ko'rasiz, 2 qadam yurishga malol keladi ularga. 2 qadam yurishga malol keladi. Demak, biz shunaqangi talabalar orasida shunaqa talabalar ham o'qiyapti ekanda. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha 2 qadam yurishga malol kelganlar mana shu 600 tani ichida. O'sha 600 tani ichida. Rahmat. Yana bir narsani keltirish mumkin. O'qishda hech qachon rektor o'zicha yoki oliy ta'lim muassasasi o'zicha qaror qabul qilib chetlashtirmaydi. Albatta, mana biz video lavhada ham ko'rdik. Talabani arizasi turibdi. O'qishdan ketaman degan, o'z xohishim bilan ketaman, ketishga roziman degan arizasi turibdi. Bular ta'kidlab o'tishyapti. Xohlagan payti kelib, tiklash mumkin o'qishga. 600 nafar yosh, 600 ta ikkilanish. Balkim panjalar orasidan ular ko'rinmayotgandir. Lekin ular mavjud. Aman bo'ling.